assalomu alaykum o'ninchi sinf darsligini boshlagandik sakkizinchi mavzuga keldik moddalar almashinuvi ya'ni hujayraning hayotiy faoliyatining asosidir degan mavzuda moddalar almashinuvi organizm va tashqi muhit o'rtasida to'xtovsiz sodir bo'ladigan tirik organizmlarning o'sishi hayot faoliyati va ko'payishini ta'minlaydigan kimyoviy o'zgarishlar majmuidir tirik organizmlar o'z hujayralari uchun zarur organik birikmalarni sintezlash kimyoviy tarkibining doimiyligini saqlash uchun tashqi muhitdan zarur moddalarni oziq sifatida o'zlashtiradi bu moddalar hujayraga xos bo'lgan biologik moddalarni sintezlash va hujayrani energiyani energiya bilan ta'minlash uchun sarflanadi moddaral almashinuvning hujayradagi muhim funksiyalaridan biri hujayrani qurilish materiali bilan ta'minlashdir moddaral almashinuvi jarayonida tirik organizm hujayralari hayot faoliyatining doimiyligini ya'ni gomestatni saqlash uchun hujayra strukturalari bo'lgan membranalar va organoidlar tarkibiga kiradigan oqsil lipid uglevodlarni sintezlaydi hujayraning tuzilishi va tarkibining yangilanib turishini ta'minlaydigan biosintetik reaksiyalar yig'indisi plastik almashinuv yoki assimilyatsiya yoyinki anabolizm deb ataladi uchalas so'z bir ma'noni bildiradi hujayradagi yana bir muhim funksiya hujayrani energiya bilan ta'minlanishi bu ham moddalar almashinuvining tarkibiy qismi hisoblanadi organizmni hayot faoliyatining har qanday ko'rinishi ya'ni harakatlanadimi u ta'sirlanishmi oziqlanishmi va hokazo energiya sarflanishini talab qiladi hujayrani energiya bilan ta'minlash uchun organik moddalarning parchalanishi yoki kimyoviy reaksiyalar natijasida ajralib chiqadigan energiyadan foydalaniladi hujayrani energiya bilan ta'minlab beradigan reaksiyalar majmuasi energetik almashinuv yoki dissimilyatsiya yoki katabolizm deb ataladi hujayra hayot faoliyatining doimiyligini saqlashni ta'minlovchi plastik va energiya almashinuvi reaksiyalar yig'indisi metabolizm metabolizm, metabolizm mahsulotlari esa metabolitlar deb ataladi plastik almashinuv bilan energiya almashinuvi bir biri bilan chambarchas bog'langan plastik almashinuv reaksiyalari uchun energiya sarf qilinadi energiya almashinuvida esa energiya ajralib chiqadi energiya manbasi esa atf bo'ladi atf bu adenozin trifosfat bo'lib universal energiya manbaidir keling biz siz bilan e, energiya almashinuv haqida ya'ni dissimilyatsiya haqida qisqacha gaplashib o'tamiz atef barcha hujayralarning universal energiya zaxirasi hisoblanadi atf mitoxondriyalarda sintezlanadi hujayrada fosforlanish reaksiyasi natijasida hosil bo'ladi ya'ni adenozin difosfatga bir dona adenozin monofosfatning qo'shilishi hisobiga yoki fosfat kislota qoldig'ini qo'shilishi hisobiga atf hosil bo'ladi va bir molekula suv ajralib chiqadi va bu jarayonda hosil bo'lgan bog'da qirq kilojo energiya to'planadi atfning sintezi uchun kerak bo'ladigan energiya hujayrada organik moddalarning parchalanishidan hosil bo'ladi bu energiya atefning kimyoviy bog'larida saqlanib turadi energiya almashinuv bosqichlari 3 bosqichdan iborat bo'ladi yoki bu energiya almashinuv bosqichlarini nafas olishlar ham deb atasa bo'ladi nafas olish jarayonida kisloroddan foydalanadigan organizmlarni aerob organizmlar kislorodsiz muhitda yashaydigan organizmlarni esa anaerob organizmlar deb ataymiz shu aerob nafas oluvchi organizmlarda energiya almashinuvi uch bosqichda sodir bo'ladi birinchi bosqich tayyorgarlik bosqichi deyilib bu yerda polimerlar monomerlargacha parchalanadi yoki uglevodlarni oladigan bo'lsangiz chunki uglevodlar organizmda faqat energetik funksiyani bajarganligi uchun biz energiya almashinuvini faqat uglevodlar ko'rinishida o'rganib chiqamiz glyikogenmi u kraxmalmi u glyukozagacha parchalanadi bu oshqozon ichaklarda sodir bo'lgan bo'ladi va bu bosqich tayyorgarlik bosqichi deyilib bu bosqichda ya'ni polisaxaridlarning parchalanib monosaxaridga aylanishida hosil bo'ladigan energiya hammasi issiqlik energiyasi deyiladi lekin bu issiqlik energiyasi judayam kam miqdorda bo'ladi undan so'ng glukoza glukoza hujayraga boradi va sitoplazmada kislorodsiz bosqich ya'ni ikkinchi bosqichni o'taydi e, kislorodsiz bosqichda ikki molekula atf hosil bo'ladi va bir yuz yigirma kilojol issiqlik energiyasi e, ajralib chiqadi va glyukozaning kislorodsiz muhitda parchalanishidan ikki molekula sut kislota hosil bo'ladi suv ham sut kislota necha molekula ajralib chiqsa shuncha molekula suv ham ajraladi ya'ni ikki molekula kislorodsiz bosqichni gilikoliz bosqichi ham deb ataladi yoki achish deb ataladi umumiy energiya ikki yuz kilojol bo'ladi shundan sakson kilojo atef ikki molekula atefda to'planadi bir yuz yigirma kilojol issiqlik energiyasi esa tarqalib ketadi anuero parchalanish jarayoni o'simlik hayvon zamburug' va bakteriya hujayralarida sodir bo'ladi odam kuchli jismoniy mehnat qilish natijasida muskul to'qimalarida kislorod yetishmay qolib glyukozadan ko'p miqdorda sut kislotasi hosil bo'ladi va muskullarda bu, bu paytda charchash holatlari yuz beradi agar ko'p miqdorda yig'ilib qolsa sut kislotasi muskul kontrakturasi yuz beradi ayniqsa haligi yuz metrlikka e, tezkor yugurgan paytida boldir muskullari hujayralarida sut kislota yig'ilib qoladi va qisqarishiga to'sqinlik qiladi shu <coughs> sababdan qisqarib bo'shasha olmay qoladi va bu muskullar kontrakturasi deyiladi uchinchi bosqich aerob organizmlarda glikolizdan so'ng energetik almashinuvning oxirgi uchinchi bosqichi bu kislorod kislorodli parchalanish hisoblanadi bunda glikoliz natijasida sodir bo'lgan moddalar oxirgi mahsulotlarga aylanadi ya'ni anorganik birikmalarga parchalanadi glikoliz natijasida bizda ikki molekula sut kislotasi hosil bo'lgan edi shu ikki molekula sut kislotasi mitaxondriyada kislorod ta'sirida reaksiyaga kirishadi natijada 36 molekula molekula ga, 6 molekula karmonat angidridga va 42 ikki molekula suvga -ke aylanib ketadi kislorodli bosqichda 2 molekula sut kislotasidan to'plangan 2600 ming kilojol energiya bo'lib shundan 1440 ming to'rt ning fosfat bog'larida saqlanadi qolgan 1160 ming kilojol energiya esa issiqlik sifatida tarqalib ketadi E endi xulosa ilaydigan bo'lsak bir molekula gulyukoza 180 yuz deymiz va bir molekula glukozada to'plangan energiya miqdori 2800 ming deymiz shu 2800 ming 200 yuz glikoliz ya'ni ikkinchi bosqichda işte, 2600 ming olti uchinchi aerob nafas olish yoki kislorodli parchalanish bosqichida işte ajralib chiqadi endi glikolizda hosil bo'lgan 200 yuz kilojol energiyani sakson kilojoli atefda to'planadi 120 yuz esa tarqalib ketadi issiqlik sifatida kislorodli bosqichda hosil bo'lgan 2600 ming kilojol energiyaning 1440 ming to'planadi atefda bir ming bir tarqaladi endi uchinchi bosqichgacha borgan glukoza to'liq parchalanish deb atalib umumiy energiya ikki ming sakkiz yuz shundan bir ming bir yuz oltmishga bir yuz yigirmani qo'shsangiz bir ming ikki yuz sakson kilojol umumiy issiqlik energiya tarqaladi bir ming to'rt yuz qirqqa qo'shsangiz sakson kilojol sitoplazmadagi atfni bir ming besh yuz yigirma bo'ladi bu jami bir ming besh yuz yigirma kilojol to'plangan energiya hisoblanadi bugungi e, darsimizning bu qismi o'z nihoyasiga yetdi